Assalomu alaykum, Yuboraq birodarlar. Navbatdagi videolarga Urganch shahrida yangi qurilgan binomizda beshinchi kvartalda uch xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Ijara narxi 300 dollar. Sharoitlari qo'ldan qilib beriladi. Rakovinamiz, obunachilar. O'ng tarafimizda oshxonamiz, oshxonamizda холодильник imiz, gaz plitamiz, кухня larimiz bor ekan. Двухконтурный котёл, havo tozalovchi, xorij stollarga ega. Endigi navbat yuvinishxonamiz, душевой kabina, unitazlarimiz bor ekan. Berimizda ham chiroyli раковина lar qo'yilgan ekan. Ikkita mehmonxona, bir спальный bu xonamiz. Mehmonxona. Gilamlar, hali odam yashanma. Спальный desangizda, konditsioner desangizda qo'yib beriladi. Mana спальный miz. Lokatsiyamiz, obunachilar, Halim Guardian restorani, Okean boloxona. Versalsida qurilgan дом lar ekan bu. Liftga ega. Bu xonamiz yana mehmonxonamiz. O'zini balkoniga. Hisobini narxini eslataman, 300 dollar 3 xonali. Aloqa uchun nomer esitaman: 99 074 46 41 bilan bog'lanasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.